Короче, maksat ne tamam? Bu, süni intelektin asosiy teknologiyalardan biri, DeepSorb teknologiyası hakkında gaplashamiz. Sor, obyektni real vaqt davomida kuzatdik. Detection tushunali, to'g'rimi? Ya'ni tasvirdagi obyektni aniqlashimiz uchun kerak bo'ladigan narsa. Xo'p, endi tracking, tak trajektoriyaga o'xshaydi. Tasvirdagi obyektlarni kuzatish, trajektoriyasini chizish va yo'nalishini aniqlash uchun trackingdan foydalanamiz. Chizdim. Obyekt qancha uzoq yursa, o'sha obyekt uchun Kalman filtrining aniqligi oshib boradi. Detektionda mana masalan real holatda masalan holatda misol keltirdim. Avtomobillar harakatlanib ketyapti. Ulardan tashqari yana nimalar harakatlanadi? Odam bo'ladi. Object tracking obyekt kuzatib boradi. Ya'ni har frameda qanaqa ko'chyapti. Detection tarkibiga kiradi. Hop, shu o'lchov birligini shu trackerga beraverar ekanmiz. Bilmadim nimaga. Hop, kelmas trackerdan kodimizdan foydalanamiz. Kis qatar Şartlar. Yok.